Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşı alımız. Ben Abdullah Yılgın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya gün tertibinde bulup atkan muhim haberlerine huzurunla sunuş kutlarışımız. Kanem istiklalar ekranımızı bulsun. Hong Kong'daki hükümetke karşı namayış barğansırı keskinleşmekte. Hong Kong sahçileri tünügün 15. sindabirdeki namayışlarda hükümetin kolluğucu grupu bilen karıştırıcı gruplarının birbirine tümür kaltaklar bilen hücum kılgallıkını ve nurgun kişinin yardar bulgallıkını ilan kıldı. Hong Kong'da tünügün mınlıgan kişinin katnışı bilen hükümetke karşı ötküzülgen kan kölemlik namayışlardınken Hong Kong hükümeti zoravallıkının halkılış çaresi emeslikini ilan kıldı. Xitayning Hong Kong alohida ma'muriy rayoni hukumati tomonidan e'lon qilingan bayonotda namoyishchilarning hukumat binolariga molotov shishilik o't bombasi otganligini, qatnashni to'sib yo'llarga gulxon yoqqanligi va bu xil zo'ravonlikka yuzilishining masalalarni hal qilishga tirishishdan bekarak xalqqa ziyon yetkazganligini, shuning uchun saqchilarning yosh oqquzish bombasi va yuqori bosimli suv ishlatganligini bildirdi. Hong Kong saqchilari tunugungi namoyishlarda hukumatni qo'llovchi guruhi bilan qarishtiruvchi guruhlarning bir-biriga tümür kaltaklar bilan hujum qilganligini, nurg'un kishining yardar bo'lganligini va saqchi qismlarining yosh oqquzish bombasi etishga majbur bo'lganligini ilgari surdi. Hong Kongda tutqunlarni Xitoyga qaytarib berish qonun taklifiga qarshi namoyish boshlanib, 15-chi haftasiga qadam qo'yganda, tunugun hukumatga qarshi guruhlardan ommaviy kishilik huquq fronti keng ko'lamlik namoyish o'rinlashtirdi. Causeway Bay rayonidan markaziy rayonga qarab yurishga otlangan namoyishchilar yo'lda Wan Chai ve Admirat Leti degen cayda hükümet binalarına yakın caylarına molotov yani şişilik ot bombası attı. Xitay menbalik haberlerde bildirilmişçe namayişçiler bazı yollarını takıp soğudu saraylarına ziyan salgan deyken Wan Chai ve Admirat Leti rayonlarında metro hizmetten toxtutulgan. Sakçılar namayişçilerini tarqılıp gitişke çakır kılgan. Bırak namayişçiler yürüyüşünü devamlaştırgan deyken sakçılar namayişçilerine Bironovik avtomobil yukur besimli su ve yaş akkuzuş bombası işletken. Namayışçılarımız sakçılarına molotov, şişilik, ot bombası ve yol girveklerdeki xişlerini etip karşılık körsetken. Hong Kong'da iyun ayıdan bu yan ötküzülüp atkan namayışlarda 183 kişi nazaratke elinigan bulup, aldınkı hepte işçilerle yani 157 neper namayışçının nazaratke elinişi bilen bu san cami 340'ı çıkan idi. David Goldman Xitayning haqiqiy maqsadining Uyg'urlarni yo'qotish ekanligini bildirdi. Amerikalik iqtisodshunos va obzorchi David Goldman amerikalik jurnalist Bill Gertzning yaqinda nashr qilingan kitobiga taqriz yozib, Xitayning Amerika uchun intayin zo'r bir tahdidga aylanganligi. Agar Huawei'ning G5 plani amalga oshsa, Xitoy Amerikaning elektronik istixborot jihatidagi ustunligini egallab, dunyodagi har qanday kishining uchurini o'g'irlash iqtidoriga erishilganligini bildirdi. David Goldman'ın ta'kidlashicha, Xitoyning kuantum aloqa texnikasiga erishishi xalqaroq bir bo'sish bo'lib, kuantum aloqa texnikasi Amerika elektronik istixborotining Xitoyni nazorat qilishini mumkinsiz ahvolga tushirib qo'ydi ekan. Madaniyat qandoq o'ludi nomliq asarining avtori David Goldman bizning Xitoyga qarshi absonga ehtiyojimiz bor sarlavelik taqrizida yana Xitoyning intayin rahimsiz bir kuch ekanligi, hech kim hozirgi mavjud Xitoy rejimining rahimsizligini tuvan chaqlamasligi kerakligini ta'kidlagan. O Xitay tarixidagi vaqalarni va uning Uyg'urlarga tutgan hozirgi muomilasini misol keltirib, uning rahimsizligini ming xandonligining 1 million kishini saddichin sepiliga ko'mayotishi yoki Chin xandonligining o'zidan burunqi xonliqlarining yozma vasiqalarini ko'ydirib, yuzlagan olimni tirik ko'mayotib, o'tmishning xotirlarini o'chirvatmoqchi bo'lganligini ko'zda tutganda tushunilmagidek ish emas. O'rni bor har qanday bir Xitoydan uning yiroq g'arbidagi musulmon Uyg'urlar haqida so'rasangiz, birdek hammasini yo'qitamiz deb javob beradi degan. Uning ilgari surishcha ularning nazarida Xitoy o'zining chegarasidagi g'avg'ochi yovvoyilarni yo'qitib kelgan bo'lib, bu sababli Hunlar Yevropaga, Turklar Kichik Osiyoga ko'chman bo'lgan ekan. David Goldman bu fikrni Bill Gertzning ko'ktiki hiligarlik kommunist Xitoyning yarshari ustunligiga erishishining ichki yuzi nomli kitobiga yozgan taqrizida ilgari surdi. Tehran'da Şarkı Türkistan üçün namayış elib berildi. İran paytaxtı Tehran'da Xitay tajavuzçilarının vatanımızda Şarkı Türkistan xalqiga elib berivatqan şiddetlik bastırışları ve ceza lagerlarına karşı Canubi Azerbaycan Türkleri koçularına tükülüp, Şarkı Türkistan xalqının yalğız emeslikini bildirişip namayış elib bardı.
namoyish 13 sentyabr kuni elib berilgan bo'lib, ijtimoiy uchur vositalarida kang g'ulg'ul qo'zg'adi. Qozog'iston davlat marshini anglaganlar 15 yil qamoqqa hukm qilingan. 13 sentyabr Osiyo xabarlari to'g'ri bergan xabarda bildirilishicha, Xitoy Qozog'iston davlat marshini boshqalarga tarqatganlarni 15 yil qamoqqa hukm qilgan. Xabarda Xitoy bu yil 8-ci ayda Sharq Turkistonning g'uljida yashayotgan Qozog'iston fuqarolariga zarba berish harakati qo'zg'aganligi, Dilnur Qozog'iston davlat marshini anglaganligi va ijtimoiy uchur vositalarida boshqalarga tarqatganligi sababli 8-ci ayning 6-ci kuni qo'lga olinganligi, 2 kundan keyin uning aqlanish huquqidan mahrum qilinib, aqlug'ichi elishga ruxsat qilmay sud qilish orqali 15 yil kesilganligi oshkorlangan. Qozog'istonda yashayotgan bir kishi muxbirga Sharq Turkistonda tutqunlari tutqun qilingandan keyin Xitoy saqchilari uning tutquniga pul bersa, uni quyib beradiganligini bildirib tahdid solganligi. Saqchilarning talabi bo'yicha pul bergan bo'lsa-mu, biroq Xitoy alohida saqchi taraf uning tutqunini quyib berishni rad qilganligini oshkorlagan. Xabarda yana Sharq Turkistondagi Xitoy organlarida ishlab damelishga chiqqan qozoqlarni Qozog'istonga chiqib ketsa, pensiya maoshining to'xtatilganligi haqida uqtirish chiqarganligi bildirilgan. Qozog'istonda Xitoy ishchilar bilan qozoqlar orasida to'qunish kelib chiqdi. 14 sentyabr ijtimoiy uchur vositalarida tarqalgan sinliq ko'rinishlardan ma'lum bo'lishicha, Xitoylar Qozog'istondagi qazminay gazi haqida biz qazminay gazining xo'jayini deganligi sababli qozoqlar bilan Xitoylar orasida jidal chiqqan. Ma'lum bo'lishicha, yaqinda Qozog'iston hukumatı Qozog'istondagi qazminay gazini Xitoyga sotayotgan bo'lib, Xitoy ko'chmanlari shirkatda ishlayotgan qozoq ishchilar oldida biz qazminay gazining xo'jayini degan Buningga qoyil bo'lmagan qozoqlar Qozog'istonda sening xo'jayinliging nima qiladi degan talashishlar sababli shirkat tomoxonasida qozoqlar bilan Xitoy ko'chmanlari orasida urush jadal chiqqan. Xitoylar qozoqlarni tomoxondagi o'rindiqlar bilan urgan. Ikki taraf o'zaro o'rindiqlarni etishib mushlashgan. Qozog'istonning hozirgi prezidenti To'qayev Xitoyparast bir kishi bo'lib, Qozog'istonga prezident bo'lib saylangandan beri Xitoy bilan apoq-chapoq bo'lib, Qozog'iston xalqini Xitoy qo'yniga etishga boshlamoqda. To'qayev oldingi haftadagi Xitoy ziyoratida atalmish ulug' Jung'o Xalq Jumhuriyati bilan umumiyuzlik hamkorlashishga qo'shilaman deb yozgan hamda nurg'un va'dalarni bergan. Ma'lum bo'lishicha To'qayev ilgari Beijingda Xitoycha o'rgangan va sobiq Sovet ittifoqining Beijingdagi elchixonasida uzun mazgil ishlagan. To'qayev Qozog'iston prezidenti bo'lib saylanishdan ilgari Qozog'istonning bosh ministrlik vazifasini o'tagan va undan ilgari Qozog'iston milliy istixborotini bir qo'lliq kontrol qilib kelgan. Kuzatuvchilar To'qayevning tuyuqsiz Qozog'istonga prezident bo'lib chiqib kelishida Xitoyning qo'li bo'lishi mumkinligi, agar Qozog'iston xalqi hushyorligini o'stirmasa, tarixda Xitoyga qat'iy bo'ysunmagan Osman Baturning avlodlari To'qayevning qo'li bilan Xitoyga al bo'lib kelishi mumkin deyishmoqda. Mike Pompeo Abdulkim Yusufni qutuldirish jarayonini tafsili tunishtirdi. 13 sentyabr Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo Washingtondagi bir yig'inda so'zlagan nutqida Uyg'ur muhojir Abdulkim Yusufni qutuldirish jarayonini tafsili tunishtirdi. Uyg'ur agentligi uning yig'inda qilgan so'zini tarjima qilib o'qirmonlarga sundi. U so'zida men sizlarga bir hikoya aytib beray. Men sizlarga Abdulkim Yusuf ismli bir kishining hikoyasini aytib bermoqchi. U Xitoydagi atalmish Xinjiang degan yerdan kelgan. U Pokistonda yashayotgan bo'lib, bu mazgilda, ya'ni 2017-yildan e'tiboran Xitoy rejimi Uyg'urlarni sistemali qoldi bostirish harakatini boshlagan. Bu harakatning bir qismi sifatida Xitoy rejimi Abdulkim Yusufga o'xshash Uyg'ur muhojirlarni majburiy holda Xitoyga qaytirib akilishga boshlagan. Darvaqa Abdulkim Yusufni Beijingga qarab uchadigan taq yo'lanishlik aeroplanga chiqishga majbur qildi. Lekin Xudo uningga kulib qaradi. Bu aeroplan Dohadan aylanib ma'ngadigan bo'lib, Dohada balkim o'zining erkinlikdagi eng oxirgi soatlari bo'lishi mumkin bo'lgan paytda u tavakkul qilib harakat qildi va ijtimoiy aloqa vositalari orqali o'zini qutqizib olishga chaqiriq qildi. Bu Amerika Tashqi ishlar ministrligining diqqatini tortdi. Shuning bilan bizning xizmatchilarimiz darhol harakatga keldi. Bizning elchixonamizning xizmat guruhi Qatarning o'zida turib diplomatik xizmatlarni ishladi. Ular Qatar hukumatı bilan ko'rishib, Abdulkim Yusufni Beijingga uchadigan aeroplandan qaytirib chiqdi. Biz Birlashgan Millatlar Tashkiloti panohlanuvchilar ishxonasi orqali xalqaro jamiyatni Abdulkim Yusufning taqdiridan ogohlantirdik va dunyoning har qaysi joylaridagi elchixona xodimlarimiz bilan bizning ittifoqdoshlarimiz orasidan u turib tura oladigan, hech bo'lmasa vaqtliq turib turadigan bir uchish planini izladik. Eng oxirida hamma davlatlar Xitoyning qarshisida turishni xohlamadi. Hamma davlat Abdulkim Yusufni qabul qilishni rad qildi. Bu sababdan bizga faqat birli tanlash qoldi.
biz uni Amerikaga elib keldik. O vaqtda biz Qatar tarafining sabr qilib tura olmayotganligini Abdulkim Yusufning bir necha soat ichida majburiy Beijingga uchadigan ayroplanga chiqarildiganligidan xabar topdik. Shunglashqa Washingtondagi xodimlarimiz va naq maydondagi xodimlarimizning tirishchanligida normalda Amerikaga kirish uchun necha hafta ketadigan tekshirish jarayoni uchun faqat necha minut ketdi. Biz Amerika tamojni va chegara qo'g'dash idorasining ruxsatini olgan zamonda bizning bir diplomatimiz Xalqaro erkinlik ishxonasida ishlaydigan talantli yosh diplomat o'zining kredit kartasi bilan keyingi navbatchi aeroplandan bir o'rin zakaz qildi. 13 soatdan keyin Abdulkim Yusuf Amerikaga yetib keldi. Christopher Ashley Huawei qatorliq shirkatlarining nuqul texnologiya masalasi emasligini bildirdi. Amerikaning yordamchi tashqi ishlar ministri Christopher Ashley 11 sentabr kuni tashqi ishlar ministerligida o'tkazilgan bir yig'inda Huawei qatorliq Xitoy shirkatlarining masalasining nuqul texnologiya masalasi emasligi, bu shirkatlarning siyosiy va geosiyosiy xiris ekanligini bildirdi. Uning ilgari surishicha Huawei qatorliq shirkatlar davlat ichi va xalqaro bozorda xususiy korxonalarga harakat qilsimi, biroq bu shirkatlar haqiqiy xususiy korxonalar emas ekan. Christopher Ashley bu shirkatlarning butunlay iqtisod va savdoni ko'zlab qaror chiqarmaydiganligi, bu shirkatlar ba'zida Xitoy davlatining qo'lidak yoki kompartiyaga bog'liq bir organdak harakat qildiganligini bildirgan. Uning ilgari surishicha Xitoy texnologiyasidagi bu milliy chempionlar atalmish Uyg'ur avtonom rayonidagi joylarda Xitoyning saqchi davlatini ishqa oshirib, bostirish elib berishiga texnologiyalik qulaylik yaratib bermoqchi ekan. U mundaq degan: "Bu texnologiyaning Xitoyning Uyg'urlar, etnik qozoqlar, qirg'izlar va boshqa musulmon millatlarni bostirishida halqalik roli bo'lib, bu 2017 yildan beri oz deganda 1 million kishining yig'ilish lagerlariga qamalishini keltirib chiqargan. Bu shirkatlar Xitoyning partiya davlatiga yordamlashib, bu vositalarni rivojlantirdi. Ular kommunist partiya doiralari bilan hamkorlashib, bu vositalarni o'zining xalqiga sinoq qildi. Shunaqa chat el bilan bo'lgan kelishimlar orqali Beijing mazkur istibdod modelini dunyo miqyosida tarqitib keldi, eksport qilib keldi." Christopher Ashley bu so'zlarni Amerika Kengash Palatasi Uyg'ur kishilik huquq siyosat qonun loyihasini birdek ma'qullagan kuni qilgan. Qonun loyihasida atalmish Uyg'ur avtonom rayoniga texnika eksport qilish, Amerika shirkatlarining mazkur rayon bilan bo'lgan hamkorligiga ba'zi cheklamalarni qo'yish talab qilingan edi. Xitoy Filippinga tuzoq qo'ydi. Filippin prezidenti Rodrigo Duterte mushi yaqinda Xitoy raisi Xi Jinping bilan ko'rishdi. Bu ko'rishda Xitoy raisi Xi Jinping agar Filippin xalqaro jamiyatda Xitoy bilan talash-tortishda bo'layotgan Janubiy dengiz rayoni to'g'risidagi hukmdan voz kechsa, Xitoy Janubiy dengizda tepilgan energiya boyligining ko'p qismini Filippinga beradiganligini bildirgan. Duterte'ning deyishicha, Xi Jinping agar Filippin 2016 yili doimiy kesim sud mahkamasidan Filippinning foydasiga chiqargan hukmdan voz kechsa, Beijing taraf Filippinning xos iqtisodiy rayoni bo'lgan Janubiy dengizdagi Red Bankdagi tabiiy gaz zapisini taraqqiy qildirib, u yerdan chiqqan boyliqning ko'p qismini Filippinga berib, oz qismini o'zi oladi degan. Duterte 12 sentabr muxbirlarga Xi Jinping bilan bo'lgan suhbat to'g'risida mundaq degan: "Sen sud qusunugan da'voyingdan voz kechib, tabiiy gaz bor bo'lgan rayonga tekshirish elib berish uchun Xitoy shirkatlarini kirishga ruxsat qil. Agar bu rayondan boyliq tepilib qalsa, biz sizlarga 60%ini beramiz. O'zimiz 40%ini olamiz." U yana bu Xi Jinpingning bergan va'dasi degan. 2016 yili doimiy kesim sud mahkamasi Janubiy dengiz rayonida chegara belgilagan bo'lib, Filippin Xitoy bizning deb da'vo qilayotgan rayonlarning ko'p qismiga erishgan edi. Lekin Xitoy hozirgacha bu sud mahkamasining qarorini e'tirof qilmaydi. 9-oyning 12-chi kuni Filippinning muavin prezidenti Duterte'ning Xitoy qo'ygan talabni o'ylishini qattiq tanqidlagan va bu talvilik degan. Turkiya O'zbekistonning Türk kengashiga to'liq a'zo bo'ladiganligini qarshi oldi. Turkiya O'zbekistonning Türk tilida so'zlashadigan davlatlar hamkorlik kengashi Türk kengashiga to'liq a'zo bo'ladiganligidan xushallik his qildiganligini bildirdi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha, Turkiya Jumhuriyati Tashqi ishlar ministerligi yozim bayonot e'lon qilib, O'zbekistonning Türk kengashining qurilish bayonnomasi Nahjivon kelishimiga qaytilish yo'lidagi zarur bo'lgan 3 bosqichlik ma'qullanish masofasini oxirlashtirganligini uqtirdi. Qo'shilish hujjatining Nahjivon kelishimining kafolatchisi o'rnidagi Turkiya Tashqi ishlar ministerligiga yetkazilganligi qayd qilingan bayonotda, tarafimiz tegishli rasmiyatlarni bugun tamomlagan bo'lib, munosabatlik moddaning ruhiga asosan Nahjivon kelishimi O'zbekiston uchun 2019 yili 14 oktabrda kuchga ega bo'ladi.
Dost ve qeyrindaş devlet Özbekistan'ın Türk genişliği tuluk aza buluşu bilen birlikte Türk dünyası içindeki hemkarlık tekhimi müstehkemlendi. Xalıklarımızdan ortak bayaşatlıqı ve eserliki üçün ornatkan hemkarlıkımız tekhimi küçüydü. Özbekistan'ın Türk genişliği tuluk aza buluduğallıqıdın xuşallık his kılıduğallıqımızın yeni bir qetim ifadeleyimiz diyen ibarilerge uğrun verildi. Hürmetli televizyon görüşler, şuna kılıp bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ayetki programımızda görüşkice sizlerine Cenab-ı Allah'a tavşırımız. Şuna kılıp program ahırda ekran arkasındaki barlı hizmet taşırmağa köptün köp rahmet eydim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.